Hozirgi kundagi global muammo. Bergan retseptingiz umuman ishonchli emas ekan. Men tayyorlab ko'rdim, o'xshamaydi deydigan qiz pashshalar. O'xshatolmagan bo'lsangiz, iltimos retseptni aytlamang. Qarab turing, sizni ko'z oldingizda birinchi marta bu pisочный tvorojnikni mashhur food-bloger Doniyor Fosilxonov retsept asosida tayyorlab ko'raman. Ko'ramiz, o'xshab chiqaramiz. Birinchi un bilan margarinni yaxshilab kroshka qilamiz. Razrixletsel solib bir chekkaga olib qo'yamiz. Alohida idishda bo'lsa, tuxum sarig'i, qaymoq, shakarni solib yaxshilab aralashtiramiz va ikkita massani birlashtirib yumshoqqina xamir qilamiz. Tvorogli nachinka uchun pyurminkining tvoroglaridan foydalandim. Ustiga shakar, qaymoq va tuxum sarig'ini oqini solib blenderda yaxshilab bir xil massaga keltirib olamiz. Mahsulotlarni qanchadan ishlatganimni video tagida yozib qoldiraman. Albatta o'qib chiqing. Xamirni ikkiga bitta katta, bitta kichkina bo'lagi bo'lib olamiz. Katta bo'lagini listimizni tagiga bir tekis qilib yoyamiz. Tvorogli nachinkani qo'yib, ustidan ikkinchi xamirni yopib olamiz. Tuxum sarig'ini surkab, qizib turgan duxovka pechimizga pishirish uchun yuboramiz. Men retseptni uyimda bor mahsulotlarga moslashtirib, birozgina o'zgartirdim. Shunda ham menda ideal darajada o'xshab chiqdi. O'xshamadi degani bu food bloger sizga noto'g'ri retsept berdi degani emas. Albatta tayyorlab ko'ring.